Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Yana o'sha Buxoro G'ijduvonda yangi tovarlar Rossiyadan kelgani tushirdik hammasi. Mana shu yerda mana MTZlar. Birinchi MTZ, ikkinchi MTZ, uchinchi MTZ, 4, 5 yoqqa ham bor. Mana bu yerda mana KD ham kelibdi. KDni hozircha orqasi kelgan ekan. KDni ishlatgan biladi. Российский tank o'sha, гусеничный. Hamma joy Belarus. Zanjirlik lekin. Mana. Adres xera deganlarga mana Buxoro, G'ijduvon, bu yog'i Buxoroga ketadigan trassa Buxoro, G'ijduvon, Xorazm, bu yog'i дальше Qoraqalpoqqacha ketadigan o'sha trassa. Bu yog'i G'ijduvondan, G'ijduvon posti o'sha hamma bilsa kerak. G'ijduvondan Navoiyga o'tadi. Navoiy, Samarqand, Jizzax, bu yog'i ham o'sha trassa Toshkentga ketadigan trassa. Eshon ko'prik. Eshon ko'prik postdan mana postgayidan bir 500 metr ham yurmaysiz mana shu yerda.